Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana bir 600 kvadratli obyektimiz o'z nihoyasiga yetish arafasida. Ishga ko'rib baho berasizlar. Manzil suv xo'jalik. Ko'rib havas qilganlar. Inshaalloh niyat qilib qo'ydi, biz ham shunaqa o'yladik. Yashash hammamizga nasib qilsin. Bu oq усиленный variant, ustidan ATCNT berilgan. Baq karta meri fasonda bo'lgan. Bitta hovlida 3 xil dizayn. Trafaretimiz ham o'ta ajoyib. Xo'p. Yoqqanligi. Mana fason nima deydi nomini? Mana. O'sha yangilik, xullas, uyagalar xohishlarga qarab bitta videoda 3 xil dizayn ko'rishingiz mumkin. Bir deb bo'ladi bo'lmasa. Mana o'sha 2024 25 trendda bo'lgan fason и o'zimizni o'sha sepib chaqlangan varianti ko'rishingiz mumkin. O'ta chiroyli. Har usta Abdurahmon akamlar qo'llari gul. Kimga xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ustiga aloqaga chiqaverasizlar, ustiga aloqaga chiqsanglar meni topib olaverasizlar.